asalomu alaykum aziz dostlar. sizlar bilan zohid yuldoshov bugungi video sotiladigan sigirimiz bor Hozir shunaq avom etib o'tamiz videoni am oxirigacha kuzatb borin video yoqsa lak bosib do'stlaringizga ham videoni odbiь qilib obiglar agara kanalimizda mehmn bo'lsalana shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa obuna oib qo' sizlarga doimy videolarimiz borib turadi bugun hafta kuniga juma muborak kun sanamiz 2021-yil 19-noyabr. Mana o'n videoda boshladik bu sigirimiz sotiladi mana ikki oylik bo'g'oz xonada ham bor dokxtorda tekshirilgan tekshirib olingan hamma yo'g'i joyida deyildi mana yuvoshligi ham yuvosh o'ta yuvosh mana yuvoshligni ko'rib turibsizlar yuvosh to'lla tutaydan ham sut chiqadi mana bir xilda tutaylari ham yumshoq qilib yumshoq ekan tutaylari ham besh litr sutga sotilaveradi sut ozroq ko'p endi besh litrga sotiladi sotilishi hozir yondag bolasini olib chiqiladi o'zi enasini mana kurak olti kurak yondag bolasi ikkinchisi tug'sa uchinchisini tug'adi ikki oydan o'tgan bu g'oz tekshirilgan aniq doktorlar <laughs> <laughs> bu'oz deb aytildi aytishgan doktorlardan <laughs> tekshirgizib olingan hamma yo'g'i <laughs> joyida yeb ichishi tanjon sog'lonligi yurish turishi hamma yo'g'i joyida molni tug'sa uchinchisini tug'adi kurak hozir olti kurak sakkizinchisini chiqaryapti ko'ramiz ham hozir ko'rsatiladi sakkizinchisini chiqaryapti yurish turishi yeb ichishi tanjon sog'lognligi hamma yo'g'i joyida mana shu yeb bichishi hamma yo'g'i joyida telefon nomerlarini aytib qo'yiladi to'qson uchlik

manzilimiz andijon viloyati shahrixon tumani o'rtashahon mahallasi o'zi yaqinda telefonlashib kelaverasizlar tele telefon nomerlar telegram bor mana tesha ko'rsatilyapti shunaqa sakkizinchisini chiqaryapti yani, bemalol borib ko'raverasizlar olti kurak deyilgan yani. o'n olti million kami bor bolasini endi sutdan chiqarib olgan ekan yigirma kun bir oylik bo'lib qolibdi sutidan chiqarib yuborgan ekan hozir so'iay emizilmasdan sog'ilyapti ekan shunday sog'ilyapti ekan bolasini yani. hozir chiqiladi shu dehqonlardan olingan akalar akamiz olishgan dehqonlardan telefon qilib gaplashaverasizlar kam koti bor o'n olti million kami bor yonidagi bolasi xunajin ikkinchi bolasi yonidagi tug'sa uchinchisini tug'adi ikki oydan o'tgan bug'oz deb tekshirilgan shunaqa tekshirilgan hamma yo'g'i joyida yeb ichishi besh litr sutga kasalmaslikka javob beriladi endi bozorlardan bundan bundana endi to'g'risi yashirga hech kim javob bermaydi uydan shu tomonlari sizlarga qulay bo'ladi shuning uchun bundan bag ko'proq chiqaramiz uylardan uylardan ko'pchilik so'raganlar bo'lyapti dehqonlardan ham uylardan ham tirikchilikdan ko'p chiqaramiz uylardan olganlariga yaxshi tomoni shu yashir tomoni yashir kasalligiga ishonchli bo'ladi bozordan hech kim lekin unga javob bermaydi yashir yashirin agara olaman deysilari bozordan yashir kasallik bor yo'qligiga javob berishmaydi hech kim uydan endi bemalol olib ketaverasizlar uyda bo'lmaydi bor molni chiqarishmaydi yoki chiqarsa ham ay aytib qo'yishadi telefon nomerlari aytildi shu nomer ko'rib turgan nomerlarigiz aytildi hozir aka telefon qilib gaplashaverasizlar kam kosti bor telefon qilsiz mana bolasi bolasi xunajin shu besh oylik atrofida bo'lib qolgan bolasi ham endi bir oylik bir oyga yaqin bo'libdi chiqarib yuborshgandan keyin hozir emizilmayapti ekan bolasi ham bo'ladigan xunajin ekan mana oldi gardanlari ham katta gardanlari ham katta bo'ladigan xunajin bo'ladi xudo xohlasa shuna o'xshagan videolarmiz yoqsa obnaqib qo'ysizlar sizlarga doim videolarimiz o'rab turadi keyingi vidocdab qolamiz sog'bo'liglar salomt bo'linglar bizni qo'llab quvvatlab turgan obunachilarg tmoshabinlarga rahmat deb qolamiz kamkas bor telefon qilib gaplashaverasizlar hamma yog'i aytildi mana bolasi ham sog'lom inasi ham sog'lom shu yeb ichishi tana sog'lomligi yashirnga yashirib kasalemasligiga hamma yo'g'i javob beriladi telefon qilib gaplashaverasizlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar